İşinin olmadığı öz vaxtı. Registan okumak yazı sizlerge vaxtinizini bir xoda ketkazmaslikini orgetedi. Salam hormatli abdurentler, kitap tahlili loyxasının nabattegi sonunda koşup durganımızdan xursantımız. Bugünkü tahlilimiz tarix mavzusu haqda bo'lib o'tadi. Demek bugünkü mavzu bu tarix. Ve biz sizlerge ushbu kitabını tavsiye etmemiz. Kitap tahlili loyxasının nabattegi mavzusu tarix fanı haqda bo'lib o'tadi. Xabaringiz bor, bu yıldan testlerde rasmli ve xaritali savollar tushishi ma'lum qilindi. Ve biz sizlarga aynan xuddi shunday rasmli ve xaritali testler qo'llanmasini taklif etamiz. Mavzularni to'liq o'qib tugatgan abituriyentlar uchun bu kitobni o'qish uchun, bu kitobning testlarini yechish uchun hech qancha vaqt ketmaydi. Mavzularni endi o'qiyotgan abituriyentlar esa 6-, 7-, 8-chi sinf darsliklari bilan birgalikda bu testlarni ham yechib ketishlari mumkin. Ushbu kitobni o'qish orqali siz 6-8 sinf darsliklari asosidagi barcha xaritalar va barcha suratlar, mualliflar va qahramonlar haqida testlarni ko'rib, ularning to'g'ri javobini olishga ham muvaffaq bo'lasiz. Bu kitob Nurmurod Eshnazarov muallifligida chop etilgan bo'lib, darslikdagi barcha rasmlar va xaritalarni o'zida qamrab olgan. Ko'pchilik abituriyentlar rasmli va xaritali testlardan savollar tushishidan xabardor. Ammo bunday testlarni qayerdan topishni bilmayapti. Biz sizga ushbu qo'llanmani taklif etamiz. Bu yerda aynan 6- va 8- sinf mavzulari asosidagi barcha rasmlar va barcha xaritalar asosida testlar tuzilgan. Qolaversa qo'llanmaning afzalligi siz ushbu testlarning javoblarini ham ko'rib olishingiz mumkin. Mavzularni to'liq tugatgan abituriyentlar uchun bu testlarni yechish uchun hech qancha vaqt ketmaydi. Mavzularni endi o'qiyotgan abituriyentlar esa 6-, 7-, va 8-ci sinf darsliklari bilan baravar holatda bu kitobni ham yechib ketishlari mumkin. Qo'llanma juda ham qulay va u qo'llanma Nurmurod Eshnazarov muallifligida chop etilgan. Qolaversa shuni eslatib o'taman, ushbu ustoz tomonidan chop etilgan ilk qo'llanma emas. Siz bu ustozning boshqa qo'llanmalaridan ham xabardorsiz. Keyingi qo'llanmalarimizni ham kuzatib borish uchun kanalimizga a'zo bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Barchaga xayr, sog'lik, salomatlikda ko'rishguncha.